وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. Ular lag'vni eshitib qolsa, behuda gaplarni eshitsa, o'sha Alloh maqtagan bandalar, mu'min bandalar. Ular undan yuz o'girishadi. Lag'vdan yuz o'girishadi. Va aytishadiki, sizlarga o'zingizlarning ishinglar, bizga o'zimiz amalimiz. Salomat bo'linglar. La nabtagil jahilin. Biz johillar bilan birga bo'lishni istamaymiz. Ana mu'min kishi mana shu oyatni yaxshi o'qib olish kerak. Johillar bilan ularga tortib o'tirilmaydi. Nasihat qilasiz, o'qsa o'qdi, o'qmasa salomat bo'lingiz ketaverasiz. Bu salomat bo'ling deganga bu yerda kesatiq. Kesatiq ma'noda. Shu bilan birga lag'vdan yuz o'girish bu demak mana bir qancha oyatlarda kelyapti. Bu mu'minlarga juda zarur xislat. Lag'vdan yuz o'girsangiz, keyin ishingizda unum bo'ladi. Hozir biz kun o'tayotganini bilmayapmiz. Hech narsaga ulgurmayapmiz deymiz. Bir narsa o'qiymiz desak vaqt yetmayapti deymiz. To'g'ri, endi boshqa ishlar ham ko'p bo'lishi mumkin, lekin e'tibor bersangiz juda ko'p vaqtimizni lag'v olayotgan bo'ladi. Lag'v bu befoyda ish. Befoyda hech qanaqa bir insonga na dunyo, na oxiratga foydasi bor. Behuda ish lag'v bo'ladi. Ana o'shandan yuz o'girmasangiz, siz umringizda baraka bo'lmaydi. Hatto o'sha johillar bilan johillarga ro'para bo'lganda ham ozgina gapiring, bo'ldi. Keyin uyoqqa yetkizdim. Yo'lingizda davom etib ketaverasiz.